156 qism. Qur'on o'quvchining o'ziga xitobi. Qur'on o'qiyotganda butun diqqat e'tibor oyatlar mazmuniga qaratiladi. Kishi bu surani qachon o'qib bo'larkimman deb shoshilmasin. Balki qachon taqvodorlar safiga qo'shilaman, yaxshi inson bo'lishga qachon harakat qilaman. Allohga haqiqiy tavakkul qila olyapmanmi? Ibodatlarni xushu bilan bajaryapmanmi? Qachon sabr qilishni o'rganaman? Ortiqcha zeb-ziynatlardan qachon tiyilaman? Qachon gunohlardan to'xtab, Allohga tavba qilaman? Qachon oxiratga rag'bat qilaman? Alloh bergan ne'matlarga shukr qilyapmanmi? Nega Qur'onni tushunib o'qimayapman? Qachon tilimni foydasiz so'zlardan tiyaman? Qachon nigohimni haromdan saqlayman? Qachon Allohdan haqiqiy hayo qilaman? Qachon xato kamchiliklarimni ko'raman? Qachon o'zimni isloh qilaman? Nafsimni hisob-kitob qilishga qachon harakat qilaman? Oxiratim obodligi yo'lida qanday xayrli ishlar qilyapman? Qachon Allohni doim zikr qiladigan mu'minlardan bo'laman? Amallarimni xolis Alloh uchun qilyapmanmi? Ularga riyo aralashmayaptimi? Orzu havaslarimni qachon qisqartiraman? Qiyomat kuni haqida fikr yuritayapmanmi? U kunda Allohga qanday qilib hisob berishimni o'ylayapmanmi? Yolg'iz qolganda xato kamchiliklarimni eslab, Allohga xolis duo qila oldimmi? Parvardigorim ogohlantirgan narsalardan qayta olyapmanmi? Deb o'ziga qayta-qayta xitob qiladi. Nafsini tergaydi. Qur'oni Karim mo'min banda uchun oynadir. Inson Qur'on o'qiganida go'yo oynada aksini ko'rgandek nuqson kamchiliklarini tuzatib oladi. Shu bilan birga Qur'onda buyurilgan amallarni sidqidildan bajaradi. Kimda shunday sifatlar topilsa, demak ana o'sha odam chindan ham Qur'on o'qiyotgan ekan. Qur'on mana shunday bandaga shafoatchi bo'ladi. Uni yomon yo'llardan saqlaydi. Kim o'zini o'tkinchi dunyoda hisob-kitob qilsa, nafsini illatlardan poklasa, dunyoda ham, oxiratda ham muvaffaqiyat qozonadi. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.